Айз тамашабиндер, салам. Лондондан BBC Өзбек көрсәтуін башлаймыз. BBC яңгелекләре белән мен Луиза Скендәри. Afg'onistonning 13 viloyatida yuz bergan halokatli selablar oqibatida halok bo'lganlar soni 160 kishidan oshdi. Ko'plab aholi uy-joyidan ayrilgan. Rossiya jamhur raisi Belarusga qo'shin yuborishi haqida aytar ekan, norozilik namoyishlarida hibsga olinganlarning yaqinlari ularni hanuz qidirmoqdalar. Biz ziyolilar ham o'zimizni aldab kelmoqdamiz. Maymanada she'riyat dunyosi keng gulzori ko'p nomi ostida adabiy anjuman o'tkazildi. O'zbek tili ravnaqi uchun bu kabi mahfallarning ahamiyati nimada? O'zbek tili bilan ko'proq oshno yosib qilamiz va degan ma'lumoti biz ham o'zbek tili borasida ko'payadi. Afg'onistonning qator viloyatlarida kuchli yomg'irdan so'ng yuz bergan halokatli selablar oqibatida qurbon bo'lganlar soni hanuz oshmoqda. Bugunga kelib rasmiylar 161 inson toshqinlarda halok bo'lganligini tasdiqladilar. Vayronalar ostida qolganlar va bedarak ketganlarni izlash ishlari davom etmoqda va qurbonlar soni oshishi mumkinligidan xavotir bor. Selob 13 viloyatda 2 kun avval ro'y bergan kuchli yomg'ir ortidan kelib chiqqandi. Qurbonlarning aksari Parvon viloyatidan. U yerlik aholiga yordam yetkazishda davlat, xorijiy tashkilotlar va insonparvarlik jamg'armalari ishtirok etishmoqda. Ofat oqibatlarini bartaraf etishda ko'ngillilar ham ishtirok etayotgani aytilmoqda. Shifoxonalarga ko'plab jarohatlanganlar olib kelingan. Tibbiy ofat yarim tunda, ko'plar uyquda bo'lgan vaqtda ro'y bergan. Halokat qanday ro'y berganini Parvon yashovchilaridan biri shunday xotirlaydi. Akademik xona emasda, katta familiya xodami yak xonasidagi. Mana shu mening uyim. Oilam bilan bir uyda hayot kechirardik. Yarim tunda dahshatli bir ovozni eshitdik. Keyin bolalarni tom ustidan birma-bir chiqardik. Bir qizimning oyog'i ham sindi. Bu hodisani eslay olmayman. Eslasam nafasim bo'g'iladi. Parvondagi halokatli selob jabrdiydalaridan birining so'zlari edi. Amerika joriy jamhur raisi Donald Trump kelgusi jamhur raislik saylovi uchun rasman nomzodini tasdiqlash marosimida mamlakat iqtisodini tiklash va'dasini berdi. Unga ko'ra, demokratlar hezbidan Jo Biden jamhur raislikka saylansa, mamlakatni barbod qiladi. Jo Biden zaif shaxs. Uni 200 lamachilar boshqarib turadilar va u ularning ko'rsatmalariga quloq tutadi. Bu 200 lamachilar o'z farzandlarini shaxsiy maktablarga yuborib, boshqalar uchun maktab tanlovini yo'qotmoqchi bo'ladilar. O'zlarining uylarini devorlar bilan o'rab, eng yaxshi mahallalarda yashab, chegaralarni ochib yuborishni istaydilar. O'zlarining qurolli qo'riqchilari bo'la turib, polisni moliyalashni kamaytirmoqchi bo'ladilar. Kelayotgan novembr oyida biz bu siyosiy qatlam uchun sahifani yopishimiz kerak. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Yapon bosh vaziri Shinzo Abe sog'lig'i yomonlashgani sababli iste'foga chiqqanligini ma'lum qildi. U Yapon xalqidan o'z bosh vazirlik muddatini oxiriga yetkaza olmaganligi uchun uzr so'ragan. Uning muddati kelgusi yil septembrga qadar davom etishi kerak edi. Amerika tarixida ro'y bergan eng kuchli bo'ronlardan biri oqibatida 6 kishi halok bo'lgan. Lora tufoni deya nom berilgan tabiiy ofat Luiziana ayoloti qirg'oqlariga kelib urilgan. Luiziana hokimiga ko'ra, tufon juda katta zarar yetkazgan. COVID-19 ning yosh bolalarga ta'sirini o'rgangan tadqiqot natijalariga ko'ra, ularning kasallikdan vafot etishlari holatlari juda kamdir. Britaniyadagi tibbiy majallada e'lon qilingan tadqiqot natijasida COVID-19 aynan qaysi guruhdagi bolalarga ko'proq ta'sir qilishi aniqlangan. Ular yoshi 1 oygacha bo'lgan, ortiqcha vaznga ega bo'lgan va milliy ozchiliklardan bo'lgan bolalar ekan.
Amnesty International xalqaro tashkiloti 6 oy avval Dehlida ro'y bergan tartibsizliklar vaqtida polisning amallari yuzasidan tekshiruv o'tkazishga da'vat qildi. Inson huquqlarini himoya qilish tashkiloti polisni tahqirlashlar, keragidan ortiqcha kuch ishlatish va hibsga olinganlarni qiynoqqa tutishda ayblamoqda. Hindiston vatandoshligi haqidagi yangi qonun kiritilishiga qarshi noroziliklar vaqtida 50 ga yaqin kishi halok bo'lgandi. Polis tomonidan bu ayblovlarga hozircha munosabat bildirildi. Rusiya jamhur raisi Belarusga qo'shin yuborish uchun maxsus kuchlar tashkil etilganini ma'lum qilgan ekan. Belarusning o'zida jamhur raislik saylovi ortidan boshlanib ketgan keng miqyosli noroziliklar hanuz davom etmoqda. Bu namoyishlar qatnashchilaridan yuzlab kishilar hibsga olingandi. Ulardan biri bilim yurti talabasi Darina. U onasi bilan birga BBC'ga hibs ostida boshidan kechirganlarini aytib berdi. Minglab odamlar farzandlari qayerda ekanligini bilmaydi. Hibsxonalar oldida minglab odamlar turibdi. Bolam qayerda ekanligini bilmasdim. U o'g'irlanib ketilgandi. Darina 19 yoshda. U Belarusdagi bahsli saylovda kuzatuvchi bo'lgan. 3 yil huquqshunoslikka o'qidim va saylovni yaqindan ko'rish uchun yaxshi imkoniyat deb o'yladim. U Minskdagi saylov uchastkasida qonunbuzarliklarga guvoh bo'lgan. Biz saylov to'g'risidagi qonun bir necha marotaba buzilganini ko'rdik. Birinchi navbatda odamlarning soni albatta. Masalan, biz kun davomida 60 nafar odamni sanasak, kechga borib bayonnomada 160 nafar saylovchi turardi. Siz shikoyat qildingizmi? Keyin sizga nima bo'ldi? O'sha kuni shikoyat qilishga vaqtimiz bo'lmadi. 8-avgust kuni fuqaro kiyimidagi 5 yoki 6 nafar erkak kelib, hujjat ham ko'rsatmasdan yugurib kelib bizni ushlashdi. Qo'limdan telefonimni olib qo'yishdi. Mana shu maktab yo'lagi bo'ylab olib chiqib, mashinasiga solishdi. About 8 o'clock. Soat 8:00larda menga Darina qo'ng'iroq qildi. Darina onasiga hibsga olinganini aytadi. Bu dahshatli onlar edi. O'zini juda ham kichik parcha ekanligini his qilasan. Hayqirasan, ammo hech kim yordam bermaydi. Bolam qayerda ekanligini, u o'g'irlanib qamoqda saqlanayotganini bilmasdim. U mustaqil kuzatuvchi edi. Irina kunlarini hibsxonadagi Darinani kutish bilan o'tkazdi. Irina bilmasdi, ammo Darina mana bu mashinalarning birida edi. Men oynadan qarab tashqarida ota-onamni ko'rdim. Hamma yig'lab farzandlarining ismini aytib baqirardi. Irina qizi Darinani faqatgina sudda ko'ra oldi. Qizimni ko'rganimda xotirjam bo'lishga harakat qildim. Uning qo'lini ushlashga harakat qildik. Faqatgina ikki og'iz gaplasha oldik xolos. Hakam Darinani militsiya talabiga bo'ysunmaslik va bezorlikda aybdor deb topdi. Darina bir necha kunini Minskning mashhur Akrestina qamoqxonasida o'tkazdi. U yerdagi xodimlar odamlarga insondek muomala qilmasdi. Darina kaltak yemaganini aytadi, biroq ayrim erkaklarni do'pposlashgan. Yigitlarning dodlagan ovozlarini eshitardik. Joni og'rib baqirardi. Bu dahshatli edi. Chunki biz eshitib tursak-da hech narsa qila olmasligimizni anglardik. Agar biror narsa qilsak, ulardan keyin biz bo'lishimiz mumkin edi. Olti kunlik hibsdan so'ng Darina ozodlikka chiqdi. Bizga gapirganingizdan so'ng kimdir eshigingizni taqillatib kelishidan qo'rqmaysizmi? Ha. Bu davlatda doim qo'rqib yashaganmiz. Har doim ha. Ko'chada yurganimda atrofimga alanglab yuraman. Kimdir kelib eshigimni taqillatib, qamoqqa olib ketishlariga xayolan tayyor bo'lib yuraman. Bu davlat uchun hech narsa ekanligimni endi anglab yetdim. Mening huquqlarim yo'q, vatanimda qonun yo'q va men bu yerda yashashga qo'rqaman. Maymanada she'riyat dunyosi keng, gulzori ko'p nomi ostida adabiy anjuman o'tkazildi. Unda 3 yosh shoir qalamiga mansub 3 yangi she'riy to'plam sherxonlar e'tiboriga taqdim etilgan.
O'zbek zabon ziyolilar bu kabi adabiy mahfallarni tez-tez o'tkazish adabiyot va til yuksalishi uchun o'ta muhim ekanligini ta'kidlashgan. Maymonalik mahalliy xabarnigor Muhammad Zohir aniq ushbu mahfalda ishtirok etdi. Biz ziyolilar ham o'zimizni aldab kelmoqdamiz. Faryob madaniyat va kultur riyosatining omma kutubxonasida adabiyot va she'r haqida so'z ketmoqda. Ya'ni jamoadagi bor haqiqatlarni bir ikkitagina baytga yozish bu oson ish emas. Shu uchun ham she'r o'sha islom dinidagi mu'tabar va aziz kitoblar Qur'oni Karim va hadis shariflardan keyin 3-chi o'rinni egallaydi. Yig'inda viloyat madaniyat va axborot mas'ullari, ziyolilar va 100dan ortiq kishi ishtirok etdi. Ishtirokchilar bunday adabiy yig'inlar uzluksiz o'tkazilishi ularning adabiyot va til sohasida ma'lumot orttirishlari uchun bebaho deb aytadilar. Ko'p asarlar ki jamoalar biz Faryob safidan ki she'rlarni yozganlar o'rlarga bordi va biz ham ulardan mustafidmiz. Ki vaqti ki bu kitoblar chop bo'lib berdi, biz ham o'zbek tili bilan ko'proq oshnoy hosil qilamiz va degan ma'lumot biz ham o'zbek tili borasida ko'payadi. Shuningdek, ziyolilar she'r devonlari muxlislarga yetkazib berilib, yosh naslning o'zbek tiliga ahamiyatini kuchaytirish uchun o'ta muhim va arzigulik ish deb biladilar. Yuksalish uchun, taraqqiy etish uchun va uning boshqalar bu tilga ahamiyat qoyil bo'lishi uchun yosh talabalar uchun juda muhim. Ana shunday kichik devonlar, she'riy devonlar va shunga o'xshash boshqa nasriy asarlar ham agar qissa shaklida bo'lsa, doston shaklida bo'lsa, roman shaklida bo'lib chiqsa o'zbek tilida boshqa talabalarning, o'zbek xalqining o'zbek tilini shaydolari uchun juda muhim va samarali deb hisoblanadi. Bu katta yutuq hisoblanadi dar haqiqat. Kitoblarni chop etish shaxsi tashabbus orqali amalga oshgan. Yosh shoirlar moliyaviy imkoniyat berilganda bir qancha boshqa asarlar chopga tayyor ekanligini aytadilar. Men o'zbek tili va adabiyoti o'sha eski kitoblarni Navoiy, Bobur, Huvaydo, Mashrab, Sufallayor mana shu shoirlarimiz, bobolarimiz kitoblarini o'qib va ularga juda ham qiziqib ketganman o'sha mayda bolaligimdan va o'shalar xohlaydimki mana shulardagi she'r yozsam va tilimga, tariximga, xalqimga xizmat qilsam deb. Va ikkinchi dalili shu ediki, men istadim mana shu she'r tarixidan xalqimga xizmat qilsam va ularni chunki bizning xalqimiz, millatimiz juda ham men fikr qilaman g'aflatda qolgan xalq ekan yo o'sha hokimlar yo boshqa zolim mustabid hukumatlar albatta bunga sabab bo'lmagan xalqimiz savodsiz qolib ketibdi yo haq huquqidan mahrum qolib ketgan ekan shu tarixdan istadim xalqimni uyg'otsam va xalqimga bir turtki bir angiza bersam to'g'ri bular birlashsa uyg'onsa va haq huquqidan difo qilsa Xol Muhammad Begoğlu'ning qayg'urishga arzimas dunyo, Rasul To'lqinning ilhom parilari va Qudratilla Qipchoqining ko'ngil qayg'ulari nomli chop etilgan she'riyat kitoblari ishtirokchilarga tarqatildi. Ahmad Yasaviy jamg'armasi tomonidan tashkillashtirilgan mahfilda mazkur shoirlar ijodiyotidan satrlar o'qilib, yoshlar tarona ijro etganlari bilan tugadi. Maymonada o'tkazilgan mahfallar kabi tadbirlar til va adabiyot ravnaqi uchun neqadar muhim deb o'ylaysiz? Bu borada fikrlaringizni BBC O'zbek Afg'onistonning ijtimoiy tarmoqlaridagi sahifalari orqali biz bilan bo'lishishingiz mumkin. YouTube'da ham kanalimiz BBC O'zbek Afg'oniston. Endi BBC'da sport xabarlari. Fransiya futbolchisi Pol Pogba COVID-19ga chalinganligi ma'lum bo'ldi. 27 yoshli futbolchi endi 14 kun o'zini ihotalashi kerak. Hozirda Manchester United tarkibida o'ynovchi Pogba Fransiya milliy jamoasining milliy jamoalar ligidagi Sweden va Kroatiyaga qarshi o'yinida qatnasha olmaydi. Uning o'rniga 17 yoshli Eduardo Camavinga maydonga tushishi ma'lum qilingan. Va yana futbolda Liverpool Arsenalga qarshi erta shanba kuni Community Shields musobaqasida maydonga tushadi. Bu musobaqalar an'anaviy ravishda Inglistonda futbol mavsumi ochilganligini anglatadi. Bu yilgi Oliy Lig qahramonlari Liverpool futbol uyushmasi kapini qo'lga kiritgan Arsenal bilan Londondagi Wembley stadionida o'ynaydilar.
BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar.